Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga Google xaritasidan topilgan 8 ta ajabtovur topilmali fotolarni ko'rsatib o'tamiz. Qani bo'lmasa videomizni boshladik. Iroqdagi qonli ko'l. 2007-yil Iroqning Sadr shahri yaqinida qip-qizil rangdagi ko'l topilgan. Ammo ko'lning suv rangini o'zgarishiga olib keladigan sabablar hali hanuz topilmagan. Bu yurak ko'rinishidagi orol Xorvatiyaga tegishli Gelshinek oroli bo'lib, 2009-yil Sputnik xaritalaridan topilgan edi. Hozirgi kunga kelib bu orol sevishganlarning ziyoratgohiga aylangan. Barmoq izi ko'rinishidagi labirint. Angliyaning Brighton shahrida Hou bog'ida odam barmog'i izining ko'rinishidagi og'aktosh terilgan labirint joylashgan. U 2006-yil rassom Chris Drury eskiz bo'yicha barpo etilgan. Bu labirintning boshqalardan farqi shundaki, undagi markazga olib boruvchi yo'laklarda berk yo'laklar va ayrilishlar yo'q. Svastika shaklidagi bino 2006-yil Google foydalanuvchilari tomonidan topilgan. Bugungi kunga kelib Sputnik xaritalarida faqatgina L shaklidagi korpusni ko'rish mumkin. Qolganlari quyosh batareyalari plastiklari bilan yopilgan. Tashlandiq daraxtlar bilan qoplangan kema. Avstraliyaning Sidney shahrida yaqinda oqib o'tuvchi Parramatta daryosida bu tashlandiq va daraxtlar bilan qoplangan kema Sputnik tomonidan suratga olingan. SS Airfleet nomi ostidagi kema suvga 1911-yil tushirilgan edi. 1972-yil kemani xizmatdan yechib olishgan va o'sha vaqtdan beri daryoning quyish joyida turibdi. Ruminiyadagi noma'lum uchar jism. Ruminiyaning Tishamora shahri yaqinida tashlandiq fermalarining biri yonida bu shakl jihatdan fantastik jangari filmlardagi noma'lum uchar jismga o'xshash obyekt topilgan. Bu topilma bizning sayyoramizga o'zga sayyoralik kema kelib qo'ngan to'g'risida ko'p mishmishlarga olib keldi. Harbiy samolyotlar qabristoni Davis Monte aviabazasi AQShning Tucson shahri yaqinida joylashgan. Bu yerda 4400 ta samolyotlar va 40 ta kosmik kemalar saqlanadi. Har yili bu yerga 400 ta texnik birliklar keltirib, yana shuncha sotib yuboriladi yoki yo'q qilinadi. Loch Ness ko'lidagi g'aroyib mavjudot. Angliyaning Nottinghamida 25 yoshli qo'riqchi Jason Cook Loch Ness ko'lining Sputnik suratlarini ko'rib chiqayotganida uning suvlarda suzayotgan g'aroyib mavjudotni ko'rib qoldi. Vaholanki mashhur Nessi mavjudligi haqida ishonchli ma'lumotlar yo'qligiga qaramay, ko'pchilik Google Sputnik'i aynan uni suratga olgan deb hisoblamoqda.